sotilgan va qaytgan avtomashinalarning birinchi qismi 30 aprel 2023 yil. Aka nech puldan qaytdi Cobalt? 13800 yili nechchi? 22-13800 dan qaytgan. Xo'p, barchangizga alangali assalomu alaykum. Sizlar bilan Bek Buxoro kanalining admini men Otkirbek. Aziz obunachilar, bugungi videorolikimiz Buxoro avtomobil bozoridan sotilgan va qaytgan avtomashina narxlarining birinchi qismi bo'ladi. Hafta kuniga yakshanba kun sanasi 30 aprel 2023 yil. Bizni musofir yurtdan yurib ko'rayotgan obunachilarimiz, oltin boshlaringiz omon bo'lsin. Oila va yaqinlar bag'riga sog'-salomat kelishlik hammalaringizga nasib bo'lsin, aylasin deb qolamiz. Xo'p, kanalimiz statistikasini ko'rganimizda 78% 79% bizni kuzatuvchi yurtdoshlarimiz bez obuna ko'rishyapti. Shu uchun ekraningizni mana shu yerga chiqib turadigan obuna yoki podpisasa tugmasini bittagina ezib qo'ysangiz, biz chiqarib borayotgan videorolikdan xabardor bo'lib borasizlar. Ko'p gapirib o'tirmaymiz. Sotilgan va qaytgan avtomashinalarning birinchi qismi 30 aprel 2023 yil videoga marhamat. Bek Buxoro kanalining aziz obunachilari, sizlarga kerakli bo'ladigan reklamalarni ko'rsatishga davom etamiz. Endilikda Tashkent Motors kompaniyasi sizlarga orqamizda turgan Chakman avtofurgonlari, bartavoylari, manipulyatorlari, sementovozlari, undan tashqari tigachlari, hova tigachlar, Fav brenddagi avtofurgonlarni taklif qilamiz. Kimga agar qiziq bo'ladigan bo'lsa, o'sha Jack rusumidagi mikroavtobuslarimiz va elektromobillarni yetkazib berishni yo'lga qo'ygan. Qiziq bo'ladigan bo'lsa, xarid qilmoqchi bo'ladiganlar bo'lsa, ekrandagi telefon nomerlarga aloqa qilsangizlar, Bek Buxoro kanalidan ko'rib xarid qilyapman degan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor promokod Bek Buxoro. Kanalga obuna va like tugmasini bosishni unutmanglar. Qani videoga marhamat. Aziz obunachilar, sizlarga Bek Buxoro kanali kerakli bo'ladigan reklamani ko'rsatishga davom etadi. Ota-onangizga, yaqinlaringizga sovg'a qilmoqchi bo'lsangiz, Qur'on kitoblarini, barcha turdagi Qur'on kitoblari bor. Dastavkasi O'zbekiston bo'ylab yetkazib beriladi. Undan tashqari joynamozlar, dinimizga oid bo'lgan barcha turdagi narsalar bor. Musofirga yurgan aka-ukalarimiz ham bemalol zakaz qilishlaringiz mumkin onlayn. Ekranda telefon nomerlar bor. Dastavka qilib sizning nomingizdan yetkazib beriladi. Kanal nomidan telefon qilgan mijozga chiroyli qilib skidkalari bor. Esdan chiqmasin, Bek Buxoro kanali promokod. Xo'p, nechidan qaytdi aka? 1300dan. 1300dan Nexia 3. Yil nechchi? 20 aka, bale, sog' bo'ling. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Tog'o Nexia nechidan qaytdi? 54dan 2009. Bo'ldi. Aka nech puldan qaytdi? 11.5 yil nechchi? 2015. 2015-11.5dan qaytibdi. Sotildimi? Nechidan, nechiga? 14422 avtomat ha. 14400 sotilibdi, 14400 ga 22 avtomat. Matiz nechiga sotildi aka? 3.5dan yili nechchi? 9. 10 mi? Xo'p, Damazdan so'raymiz. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechiga sotildi? 9300 ga yili nechchi? 22800. Olib ketyapsizlarmi sizlar? Qayerda, qaysi viloyat? Sirdaryo. Mana Sirdaryolik obunachilarimiz bor ekan, mana olib ketyapti Buxorodan. Aka, Buxoroga sizniki arzon ha? Tan olaylik. 500 dollar arzon. 500 dollar arzon. Aka, o'shingiz bo'lsin. Halolingiz bo'lsin. Har kimga ham yo'q. Xo'p, Matiz sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi aka? 3200 yili nechchi? 10 mi? Aka, zo'rmiz. Sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi Ravon aka? 10000dan yili nechchi? 18, 10000dan qaytdi Ravon. Aka, sotildimi, qaytdimi? Aka, sotildimi, qaytdimi? Yaxshi, qaytgan bo'lsa. Aka, sotildimi, qaytdimi? Yo'q, qaytdim. Nechidan qaytdi? 2002 mi? 2001-yil. Aka, sotildimi, qaytdimi shunga? Aha. Qaytdi. To'g'ri nechidan qaytdi? Sotmang, zo'r aka, mo'jizangiz. Sotildimi, qaytdimi to'g'ri? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 16.5. Yili nechchi? 86. 86, mayli. 16.5dan qaytdi, 86. Nechidan qaytdi Spark? Sotildi 58. 58 ga yil nechchi? 11. 11-yil 58 ga sotildi Spark. Xo'p. Sotildim, qaytdim aka. 7000 ga sotdingiz, yil nechchi? 15. Barakasi bo'lsin. Aka, Jetra sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 12400. 16400 yil nechchi? 22 16400dan qaytdi avtomat. Aka, sotildim, qaytdim, assalomu alaykum. Sotildi. Nechiga sotildi? 8000. Yil nechchi? 13 avtomat 8000 ga sotilibdi Spark. Xo'p.
Aka tikon nechidan qaytdi, yo'q sotildimi? Yo'q, qaytdi. Nechidan qaytdi? 22 million. Yil nechchi? 2000-chi yil 22 milliondan qaytdi. Tiko. Spark nechidan qaytdi, sariq aka? 5.5 yil nechchi? 12 mi? 12-chi yil 5.5dan qaytdi sariq Spark. Xo'p, Matiz nechidan qaytdi aka? Nechiga sotildi? 3200 yil nechchi? 8-chi yilmi? 3200. Sağ ol. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechiga sotildi Lacetti? 8.5 yil nechchi? 2012. Ikki barakasini bersin aka. Olgan odam yaxshi bilmaysin. Aka yaxshimisiz? Rahmat. Nechidan qaytdi, yo sotildimi? Bu 6200 dan qaytdi, 6.5 deb olmaysiz. Yil nechchi? Telefon nomeringiz? 97 97 97. Aha. 282. Aha. 1232. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, kimga ma'qul bo'lsa Nexia 2. Metani bormi? Metani bor. Aha, 100 talik metani bor deyaptilar. Xo'p, aka sotildim, qaytdim Cobalt. Nechidan qaytdi? 14.5ga berilmadi. 14.5ga berilmadi. Yil nechchi? 22. 22. Telefon nomeringizni ayting. 99710 65 46. Nechi biza berib yoramiz? 14600 ga beramiz. Ketdi Cobalt avtomat 14600 ga. Ma'qul bo'ladiganmisiz? Assalomu alaykum, aka yaxshimisiz? Gap yo'q aka. Akalar Nexia nechidan qaytdi? A? Olizlami? Nechidan qaytdi? 6 dan yil nechchi? 2009-chi yil 6000dan qaytdi qora Nexia. Xo'p, Tiko nechidan qaytdi aka, yuravering. 2009-dan qaytdi. 19 milliondan, ha? Yili nechchi buni? 2001 gazi bor. 2001-chi yil gazi bor aka. Meta nima? Propan. Ha, mayli, salomat bo'ling. Xo'p, mana endi Matiz sotildim, qaytdim akalar. Sotildi aka. Nechiga sotildi? 4 ga. Yili nechchi? 11. 11-chi yil 4000ga sotildi. Barakasini bersin aka. Stalnoy svetdagi Matizcha. Xo'p. Mana ko'rishlaringiz mumkin. Akalar, Matiz sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 3.5. A? 3.5 yil nechchi? 2010. Telefon nomeringiz tez aytinglar. 4lik. 94lik. 150. 350. 82. 82. Kimga ma'qul bo'lsa aloqa chiqasizlar, mana egalaridan Matiz Stalnoy 2010. Xo'p, Nexia sotildim, qaytdim aka, yuravering. Qaytdi. Nechidan qaytdi, yuring. 2800-dan. 2800-dan yil nechchi? 96. 96-chi yil 2800-dan qaytdi. Nexia 1. Qora bufer. Qora bamper. Spas, akamiz shoshil qo'llar. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechidan qaytdi? 4-dan. 4-dan yil nechchi? 2009 4000-dan qaytdi Matiz Best. Xo'p, sariq Matizdan so'raymiz. Aka sotildim, qaytdim, yaxshimisizlar? Nechidan qaytdi? 3200-dan. Yil nechchi? Yil 10. Mayli aka, 10-chi yil 3200-dan qaytdi. Nexia nechidan qaytdi? 5150-dan. Yil nechchi? 2004-chi yil 5150-dan qaytdi. Aka Damas nechidan qaytdi? To'g'ri, Damas. Damas. 97 ga bermas, ha? 23. Yo 22 mi? 22 6000 da yurgan, ha? Salomat bo'lasiz, to'g'ri. Xo'p, Cobalt'dan so'raymiz. Aka, Cobalt sotildimi, qaytdimi? Qaytdi. Nechidan qaytdi? 8800. Yili nechchi? 13 aka. Aha, 124 mingda yurgan. Telefon nomeringiz? 91lik. Ayting. 400-00-75. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar, Malosh svetdagi Cobalt avtomashinamiz. Xo'p, mana. Akalar, Matiz sotildimi, qaytdimi? Qaytdimi, nechidan? 2900? 49 yil nechchi? To'g'ri sotildimi, qaytdimi, yaxshimisiz? Sog'lig'ingiz yaxshi. Nech puldan qaytdi? 7.5dan. Yil nechchi? 15. Telefon nomeringiz? 450 84 09. Mana shu telefon nomerlarga aloqa chiqasizlar. Davay, to'g'ri. Mana Spark. Aka sotildimi, qaytdimi? Nechiga sotildi? 2015 7400. Barakasini bersin. Salomat bo'ling. Mana. Aka sotildimi? Yaxshimiz. Qaytdimi? Nechidan qaytdi? 9.5dan qaytdi. Yil nechchi? 9. Aka barakasini bersin. Mayli, kelasi hafta barvaqt. Xo'p. Mayli, bundan so'raymiz. Aka, Malibu sotildimi, qaytdimi? Sotildimi? Nechiga sotildi? 15. Yili nechchi? 2013. 2013 mexanika 2-pozitsiya aka. Mayli aka, salomat bo'ling, barakasini bersin.